Yursam hali ham faqat kelyapti. Ha, kelib turadi. Katta yarada ham, katta yarada. Endi bu yog'iga ozgina ona qilasiz, yaralar bitib ketsin. Assalomu alaykum. Bugungi bemorimiz Gulnor opa, 1974-yilda tug'ilganlar. Bular bizaga bachadon bo'yni qismida hosilaga murojaat qilib kelganlar. Bachadon bo'yni qismida o'sha o'sma aniqlangan. U o'sma to'g'ri chakka kelgan, yana siydik qopigacha o'sib ketgan bo'lgan. Biz bularda juda murakkab operatsiyani amalga oshirdik. To'g'ri chakka shu bachadonning pastki qismi, shu siydik qopining bir qismini rezeksiya qilib olib tashladik. Hozir endi mana 15 kun bo'ldi, uyga ruxsat beryapmiz. Kelganlarida juda tushkunlikka tushib qoluvdilar. Bular bir necha yil davomida uchotda turganlar va bir necha yil davomida ximioterapiyalar olib yurganlar. Bular Andijonda 2003-yil 2000-yil tuxumdan o'smasi bilan Andijonda birinchi operatsiyani o'tkazganlar. Va hozir ahvollari yaxshi. Bizani internetda ko'rib kelganlar, mana endi uyga javob beryapmiz. Avvalambor shu kelgan tashkillashtirgan Abdusamad Rustamovga minnatdorchiligimni bildiraman. Meni juda ham yaxshi qarshi olishdi bular. Hammalariga rahmat. Qurdaringda dard ko'rmasin. Allohim hammalardan rozi bo'lsin. Ishlariga omad bersin Allohim hammalarda. Allohim Baytullohiga umra ziyoratiga, katta haj ziyoratiga Alloh chaqirsin. Hammalardan mingdan ming roziman, rahmat hammalarga. Ko'ringlar dard ko'rmasin. Salomat bo'ling. Bularni qiynaymiz. Rahmat kattakon. Alloh rozi bo'lsin rahmat sizlarga.